Bugungi kunda dunyo bo'yicha 100 milliondan ortiq inson glaukoma bilan xastalangan, shundan 40 millionga yaqini ko'zi ojiz bemorlardir. Yana shuncha bemorlar hali o'zida bu xastalik borligini bilmasdan ko'zi ojizlik rivojlanib borayotganligi ma'lum. Faqat o'z vaqtida aniqlab to'g'ri davolangan holda ko'zi ojizlikning oldini olish mumkin. Shularni hisobga olgan holda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti glaukomani ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan muhim kasalliklar ro'yxatiga kiritgan. Har yili mart oyining 2-haftasi dunyoda Jahon glaukoma haftaligi tashkil ilashtiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi rahbarining 2022 yil 14-noyabrdagi topshirig'i ijrosi, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining 2022 yil 9-dekabrdagi samaradorligi yuqori bo'lgan loyihalarni amaliyotga joriy etish to'g'risidagi ko'rsatma xati ijrosini ta'minlash maqsadida Buxoro viloyati Vobkent tumanida glaukoma bilan kasallanishning oldini olish, erta tashxislash va davolash maqsadida 40 yoshdan yuqori aholi orasida ko'z ichki bosimini o'lchash orqali skrining tekshiruvlarini o'tkazish rejalashtirilgan. Shu munosabat bilan Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Buxoro filiali, Vobkent tumani oftalmologlari hamda hamshiralari bilan birgalikda glaukoma o'zi nima, ko'z ichki bosimini o'lchash bo'yicha master-klass hamda seminarlar o'tkazdi. Mana bugungi o'tkazilayotgan anjumanimizda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining rahbariyati tomonidan, demak, eng yaxshi loyihalarni samaradorligi bo'yicha o'tkazilgan loyihalarda mana shu Buxoro viloyati Vobkent tumanida glaukoma kasalligini, demak, erta aniqlash, oldini olish va uni parvarishga qaratilgan loyiha, demak, tanlab olingan edi. Mana shu tanlov natijasida mana bugun biz Buxoro viloyati hokimligi sog'liqni saqlash boshqarmasi hamda Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi ilmiy amaliy markazining Buxoro filiali bilan birgalikda, demak, ilmiy amaliy anjuman o'tkazyapmiz. O'zbekiston Respublikasi sog'liqni saqlash vazirimiz tomonidan ham ko'rsatma xatlar berilgan edi. Ushbu ko'rsatma xatga, demak, asosan bugungi kunda mana shu Vobkent tumanida aholi orasida ko'z kasalliklarini oldini olish, ayniqsa yuqori ta'kidlab o'tganimizdek, glaukoma kasalligini erta aniqlash, tashxislash va, demak, kasallikni parvarish qilishga yo'naltirilgan, demak, anjumanni bugun tashkil etmoqdamiz. Mana bugun bizda oftalmolog shifokorlari hamda birlamchi tizimda faoliyat olib borayotgan, demak, hamshiralarimiz ishtirok etishmoqda. Seminarda soha mutaxassislariga kasallik haqida batafsil ma'lumot berilib, bugungi kunda uni davolashda ilg'or usullar haqida ham ma'lumotlar taqdim etildi. Bugungi kunda mana 43 ming aholi Vobkent tumanida 40 dan oshgan aholini biz bugungi kunga qadar 2,5 ming nafar aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazdik. Va shular orasida 70 dan ortiq bemorda glaukomaga shubha qilindi. 70 nafar bemorni ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada chuqurlashtirilgan tibbiy tekshiruvdan o'tkazib, ularning 24 nafarida glaukoma kasalligi tasdiqlandi va 4 nafar bemorda mana bugungi kunda Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazida yuqori texnologik jarrohlik amaliyoti bajarildi. Glaukomani erta aniqlash uchun har bir fuqaro shikoyatlari bo'lmasa ham har yili oftalmolog ko'rigidan o'tib turishi lozim. Har bir fuqaro o'z sog'ligi uchun mas'uliyatni his qilib, har yili ko'z bosimini o'lchatishi, ko'ruv nervi holatini tekshirtirishi lozim. Bugungi kunda respublikamizning har bir tuman va shahar poliklinikalari ko'z bosimini kontaktsiz, og'riqsiz o'lchash va ko'ruv nervi holatini tekshirish uskunalari bilan to'liq ta'minlangan.